salom do'stlar ko'pchilik obunachilar so'rashgan ekan iphone 12 ikki pro noii qana qilib mana bir chiroyli animatsiya qo'shdidiiz deb so'rashgan ekan bu videoda shuni animatsiyalashni ko'rib chiqamiz bu juda oson 1 minutga ham yaqin vaqtinglar ketmaydi iphone X dan tortib to iphone o'n to'rt pro xgacha bo'lgan modelida ishlaydi buni qilish uchun sizlarga dynamic Notch degan ilova kerak bo'ladi appe storedan bemalol Dynamic Notch deb yozib yuklab olsangiz bo'ladi yuklab olganinglardan keyin ilovaga kirasizlar bu yerda ikki xil yo'li bor masalan your libraryga bosadigan bo'lsanglar o'zinglarga kerak bo'lgan rasmni tanlab turib o'shani o'zida animatsiyalasanglar bo'ladi yoki mana bu yerda created all papers degan joyga kirib turib mana shu ilovani o'zida bor rasmlarni tanlasanglar bo'ladi taxminan deylik man mana bu rasmni tanladim tanlaganimdan keyin pastda har xil varianti bor o'shani o'zinglarga yoqqanini tanlab olsanglar bo'ladi variantlar bor bu variantlar bor mana o'n to'rtgacha tekin ekan o'sha o'n beshinchi variantdan boshlab уже pullik bu ikki yuz to'qson to'qqiz dollar ekan buni bitta sotib olasizlar shu bilan oже bui yetadi hop man bu yerda tekinini ishlataman mana sakkiz manga ko'proq yoqadigani tanlaganinglardan keyin mana bu ikonkani bosasizlar va ba, chiqib ketsanglar ham bo'ladi ilovadan fotoga kirasizlar va oxirida o'sha rasm tushgan bo'ladi hop endi buni обоga qo'yamiz mana bu be ikonkani bosasizlar yana va сделать обоими degan joyi bor unga kirib turib gоtovani bosasizlar a shu bilan настроить ekranga kirib turib mana bu размитиni o'chirish esinglardan chiqmasin agar o'chirmasdan qo'yadigan bo'lsanglar orqa fonilar ko'rinmaydi o'chiramiz va gotоваni bosamiz ana endi biza nochimizni animatsiyaladik video foydali bo'lsa aypfoni bortansili bor tanishlarga borib qo'yinglar layk like bosinglar ko'proq odam ko'rsin bilsin va obuna bo'linglar keyingi videoda ko'rishguncha salomat bo'linglar